Yurtimizda mototransport vositalarining soni ayni kunlarda taxminan 50 mingtani tashkil qiladi. Respublikamizda moped va skuterlarni ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, bunday transport vositalari 2023 yilda 9300 ta dona tashkil etilmoqda. Uzoqni yaqin qilish uchun foydalanadigan transportlar shu davrga qadar davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan edi. Biroq endilikda bu holat bartaraf qilinib, ularni boshqarish uchun maxsus o'quv jarayonlari ham boshlangan. So'nggi kunlarda aholi orasida skuter va mopedlarni boshqarish urfga aylangan va endi bu transport vositalarida harakatlanish uchun ham tegishli guvohnomalar talab qilinadi. Vazirlar Mahkamasining 293 son qaroriga muvofiq tasdiqlangan vaqtinchalik nizomga ko'ra, moped va skuter, shuningdek, kvadratsikl, tritsikl singari elektron transport vositalari haydovchilari ham, demakki, transport vositalarini joriy yilning 18 oktyabr kunidan 28 fevral kuniga davlat ro'yxatidan o'tkazib, davlat raqam belgilarini olishlari shart. Joylardagi hududiy yo'l harakat xavfsizligi boshqarmalarini ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlarida ushbu amaliyot joriy etilgan va bundan tashqari ushbu turdagi transport vositasi haydovchilari ham belgilangan tartibda A turdagi haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lishlari kerak. Ro'yxatga olingan transport vositalarining guvohnomalari bor yo'qligi va ular sodir qilayotgan qoidabuzarliklarga tezkor reyd tadbirlari 2025 yil 1 martidan boshlanishi ko'zda tutilgan. Ommaga taqdim qilinishi kutilayotgan bu jarayon haqida yurtdoshlarimiz fikri bilan ham qiziqdik. Bir tomondan to'g'ri, lekin insonlarga ham yaxshida bu narsa. Sal xavfdan xoli bo'ladi. Ya'ni qonun tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, ularga prava so'ralmaydi. Hozirroq yengillik yaxshi deb o'ylayman. Menimcha to'g'ri fikrda. Chunki haydovchilik guvohnomasi bo'lsa, o'shanga yanada intizomli yurishadi insonlar. Menga nima farqi, menga piyoda yurishash? Yo'q, unga shart emas, prava skuterlarga. Ma'lumot o'rnida yo'llarda mototransport vositalarini boshqarish tezligi 50 km soatdan oshmasligi kerak. Biroq so'nggi kunlarda o'pkasini bosa olmasdan yo'lni o'ziniki qilib transport boshqarayotganlar ortidan turli xildagi ko'ngilsiz yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda. Holat achinarli, lekin uning oldini olish choralari boshlangan ekan, har bir fuqarodan bu vaziyatni bee'tibor qoldirmasligini so'rab qolardik. Bu kun Dilnoza Zaripova, Bekzodjon Zokirov, Toshkent.